Kaçan beş kaldı. Kız hangisine? O Katerin'de. O Allah mıydı? Allah mıydı? Moshinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz, aka? Bor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi mavzuyimizda gapiring. Nima ish qilasiz? Ikkinchi qismi, zo'r moshinaga olgan odamlardan so'raymiz, nima ish qilasiz deb, qanaqa qilib moshinaga erishish mumkin? Aka, assalomu alaykum. Moshinangiz zo'r ekan. Nima ish qilasiz, aka? Biznesmen. Degan, nima ish qilasiz? Davlat bez. Tabii mesleği var. Moshinangiz chiroyli ekan, nima ish qilasiz, aka? Bitta ish qilasiz, har xil ish qilasiz. Bittasi neding? Biznes. Bunaqa moshinaga erishish nima qilish kerak? Yoshligim aytib turibdi. Moshinangiz chiroyli ekan, nima ish qilasiz? Qachon pulga ishlaysiz? Maylimi? Qachon mesh qildi? Qaysinam? O, qatoringlar. Allah xayr. Allah xayr. Mana endi futbolistman, pul so'rashdi. Yaxshi moshinaga olgan odamlardan so'raymiz, nima ish qilasiz deb, qanaqa erishish mumkin bunaqa moshinaga. Lekin bu moshinani o'zlarini o'rtoqlari patarga qildi, tug'ilgan kunlariga. Instagramda. Ha, ha, eng yaqin o'rtoqlar. Mo'h kutmagandilar. Xayrli ishlaringizda omad. Omad. Okay. 1 minutki mumkinmi, 1 minut? Moshina zo'r ekan. Moshina zo'r ekan. Nima ish qilasiz? Semishka sotmoqman. Ha, semishka sotasizmi? Yoshlik 2 oz maslahatingiz bor? Yo'q. Ha, yo'q. Bloger va obichniy Malibu bu. Ну, это обычный Malibu. Malibu'dan ham oladimi deyaptilar, de? Ha, конечно. Ishlab chiqadi. Yoshlik 2 oz maslahatingiz bormi, aka? Ayting. Yoshlik motivatsiya yo'q-ku? Sizdagi bo'lib yurishadi. Okay, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Moshinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz, aka? Nima? Ye, shashmang. Sen. Gelin, gelin. Çıkkandan keyin gaplashsak bo'lmaydi, ha? Bo'ladi, bo'ladi. A, to'xtaydi, voy. Mochishgandan keyin desa, keyin chiqqandan keyin gaplashing, aytaman. Atishga raqib beraman, bas. Siz berdingiz endi. A? Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mochishingiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Xo'p. Nima ish qilish kerak? Yaxshi ishlash kerak. Halol bo'lish kerak. Javobgarlikni his qilish kerak. Va'da berdim, bajarish kerak. O'sha va'dada gap ko'p. O'sha bo'ldimi, qolganini o'zi beradi. Inshaalloh. Sizdan TikTokda rostdan ko'rmadingiz? Ha? TikTokda ko'rdim. Ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. O'shanga men bir senkada qo'yish mumkin emas deb o'yladim. Siz kim ekansiz dedim. Charchamaydi. Rahmat, TikTokga. Okey, moshinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Qo'shib turibdi-ham shunda tushib oling. Xo'p, xo'p bo'ladi. Ishdim, ish qilmayman, bekorchiman. Bekorchisiz. Bekorchimisiz? Ha, bekor. Yoshlik 2 oz maslahatingiz bor? Yo'q, yo'q, rahmat. Yo'qmi? Assalomu alaykum, okey. Moshinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz, okey? Okey, shu anaqa qilmay qo'yavering. Aytavering, okey. Aytavering, moshinangiz maslahati, motivatsiya, brat. Aytaying, brat. Qo'yavering. Biznesmenmisiz? Yo'q, yo'q. Tadbirkormisiz? Ha. Maslahat bering, aka. Yoshligi mana shunaqa moshinaga erishish uchun 2 og'iz maslahat bering. Nima deyish mumkin, aka? Yaxshi ishlatsin bo'ldi. Yaxshi ishlatsin. Allohdan so'ra. Xo'p, rahmat. Okey, assalomu alaykum. Nima ish qilasiz? Moshinangiz zo'r ekan. Shunaqa o'g'lim. Okey, assalomu alaykum. Okey. Moshinangiz zo'r ekan. Nima ish qilasiz, aka? Bor. Kibrni yoqmasangiz bo'lardi. U vas krasivaya mashina, chem zanimaytes? Biz robotni. Krasiva mashina vas. Zo'r ekan, nima ish qilasiz? Dengi boruvim, bratan. Dengi boruvchi-da? Vas. Trading. Trading. Yoshlik 2 og'iz maslahatingiz bormi, aka? Maslahatim. O'qish kerak. O'qish kerak. Yepana problemi ishlash kerak. Tradingga qanaqa boshlagansiz, aka? Tradingga o'qib boshlaganman. Finansimni bitirganman. Finansiyani bitirgansiz? Ha. Blogermisiz? Ha. Boshlamoqchimiz. Endi xudo xolisi. Yaxshi, sizga omad. Rahmat, aka. Salomat bo'ling.